Ishonch savdo markazidan xushxabar. Endi barcha turdagi mahsulotlarni onlayn tarzda xarid qilishingiz mumkin. Muddatli to'lovga xarid qilish uchun esa pasport kifoya. Mahsulotlarni yetkazib, o'rnatib va o'rgatib berish mutlaqo bepul. To'lovlar siz istagan usulda. Xizmatlar Farg'ona vodiysi bo'ylab amalga oshiriladi. Telegram bot orqali yoki yagona aloqa markazimizga qo'ng'iroq qilib, buyurtma berishingiz mumkin. Ishonch, farovon hayot sari.